Qaranglar, biza Qizim ikkalamiz nimani ko'rib qoldik. O'zbekiston havo yo'llari. O'zimiz samolyotni ko'rib qoldik. Vnukovo aeroportiga. A bu Turkiyani samolyoti, турецкий. Ana shunaqa, azizlarim. Xudo xohlasa, biza ketyapmiz, qizim ikkalamiz. Qayerga? Turkiyaga. Aylanib kelmasam bo'lmaydi, qizim zerikib ketdi. Uyga, a qizim? А папа обещал qo'lini. Конечно. Обещать qiladi. Men mamam aytdi. Papam aytdi, men seni aytaman dedi. Keyin o'lib qoldi. Keyin men yig'ladim. Mamam aytdi. Мы взлетаем. Вот мама спит. Сейчас покажу. Вот. А что? Мы остановились опять. Вон там мы стояли, вон там. А теперь тут. Сейчас покажу. Может, и взлетит, а может, и нет. Ну, сейчас 8,5. Да, взлетит. А, сейчас. А мамочка моя спит. Мы едем в Турцию. Ну, не едем, а... Ну да, едем. Мы начали. Сейчас покажу. Вот. Начали. Мне кажется, сейчас взлетит точно. Иншаллах. Вот свет выключили. Сейчас. О. Начинаем. Или не начинаем. Мама спит. Вот она. А что она сказала? Mana dengizni usti, Antalya. Yomon katta. O'zim ham Antalya hozir bo'lib qolaman. Kimdir o'zi bu yerga cho'milganmi? U cho'milyaptimi, yo'q? Yo, basseyngami? Dengiz muncha katta. Plyaj, qara. Ha, plyaj. Dengiz lekin бесконечный ekan. Antaliyada. Я вас просила красные купончики показать. Пожалуйста, их не теряем. У вас у всех завтра, в большинстве в первой половине дня, информационные встречи. На данную информационную встречу нужно подойти полным составом. Даже если вы в этом отеле были 100 раз, все могло поменяться. Что-то могло стать платным, что-то бесплатным, что-то вообще убрали из отеля. Так как наш отель Yoqdimi, qizim? Lekin Mana, azizlarim, biz Turkiyaga keldik. Qaranglar. Turkiya, otel Kalibri. Hozir ko'rsataman sizlarga. Ko'rsatay desam, hamma ko'rinib qolyapti-da. Bo'ldi, ketdik. Mana, azizlarim, bega barlari bor. Juda ham chiroyli, hamma dam olib yotibdi. Mana bunday qilay. Direktorlar ko'rib qolmanglar desam. Mana gullar, qarang, qanday chiroyli. Ularni hidlash mumkin emas. Aha, да, shunaqa deb aytdi. 28-30 gradus. Qarang, qanday chiroyli. Palmalarga qaranglar, palmalarni. Alanya. Ha, baribir Turkiya juda ham chiroyli-da, to'g'rimi? Chiroyli shahar. O'zimiz O'zbekiston ham chiroyli, lekin desam. Qayerga qo'rla otel, qizim? Man. Ana shu azizlarim. Mana bu menimcha qimmat otel. Ha, keyin bo'lay basseynga boramiz. A? Море ni ko'rsatdim sizlarga, hozir basseynni ko'rsataman. Yo, ko'rsatdimmikan? Basseynni olmadik a videoga, qizim? Aha, Foto oldingiz faqat. Issiq. Rostayam issiq. Qaranglar palmalarni, uh. Mana qaranglar, mana bu otel. Rostayam qimmat. Mana onaxonlar ham mazza qilib cho'milib yuribdi. Hozir yetib keldik, ertalab soat 8 ga uchgan edi. Hozir soat nechi, qizim? Soatni men bilmayman, soatni olib kelganim yo'q. Aha. Hozir otelni ko'rsataman sizlarga. Mana bu yonidagi otel, qaranglar, qanday chiroyli. Esingizda. Esimdan chiqavermayman. Men basseynga cho'milmayman lekin. Shotutlar. Shotutmi, nima edi? Tutlar pishib yotibdi. Ух ты. Вот это да. Aha, mana azizlarim. Mana shu ko'chadan shunday u betga o'tsalaring, Malina olib bering, malina bor, malina. Malina emas, u shotut, sharmanda qarang, qizim. Qizim, qaranglar endi. Malina unaqa daraxtga o'smaydi. U tut daraxtku. Qizil rangga. O'zbekiston ko'rgansan, u tut daraxti. Qizim, Kalla yo'q. Hozir ko'rsataman sizlarga. Mana qaranglar gullarni, rosa chiroyli. Mana otel Kalibri, ko'ryapsizlarmi? Mana shu bachacha bizga yordam qildi. Hozir ko'rsataman. Tag'in. Ko'zingga chiroyli ko'rinaman, qizim. Mana hozir комната ni ko'rsataman sizlarga. Mana birinchi etaj. To'g'risini aytsam, не так, вот так. Ana shunday bo'ldi, ochildi. Yani bir marta. Mana комната si mana shunaqa. Комната si mana shunaqa. Hammom tualetchalari bor ichida. O'zi hozir kelib hali yig'ishtirganimiz yo'q, keyin ko'rsatamiz. Mana hammomchalari mana shunaqa. Давай, cho'miling. Bunday shkafchalari bor. Давай, cho'miling. Sen lekin kattalar cho'milayotgan joyga cho'milmaysan, qizim. Ana shunaqa. Bitta yotib ko'raychi. Chiqajaksiz. Mana azizlarim, otel Kalibri. Rosa zo'r. A qizim, rosa zo'r a? Bugun 2 iyun 2025, lekin suvlar judayam unaqa, nima deydi? Давай, ketdik. Men suv ichishga. Suvlari iliq. Umuman yaxtak emas, men yaxtak deb o'ylagan edim. Mana shunaqa. Mana azizlarim, Turkiyada все включено degani mana bunaqa. Bepul emas, ham qancha maman keyin to'lab qo'yibdi. Hammasi puli to'langan. Mana shu qizim бесплатно deb o'ylaydi, to'g'rimi, qizim? Shirinmikan? Shirinmikan? Biroq yabishadi. Mana shunaqa, azizlarim. O'zlaringni yaxshi ko'ringlar. Mingta qiyin, mingta problema bo'lsa ham inson o'zi uchun pul ajratishga harakat qilish kerak. To'g'rimi, qizim? Assalomu alaykum, aziz obunachilarim. Mana biz Kalibr otelga kelib olganmiz Alaniyada. Kino. To'g'risini aytsam, o'zlaringni sevinglar. To'g'ri, проблема много, judayam ko'p problema, lekin hammasini решать qilishga harakat qilish kerak inson. Albatta. Shu Turkiyani judayam eng zo'r tarafi все включено и повар lari вообще zo'r готовить qiladida. Salatni ham, hamma narsani, shirinliklarni ham. Buncha shirin. Shirinmikan, qizim? Chiqacaksın. Mana, azizlarim, Otel Kalibri. Rosa zo'r. A, qizim, rosa zo'r, a? Bugun 2 iyun 2025, lekin suvlar judayam unaqa, nima deydi? Давай. Nasıl? Suvlari iliq. Umuman yaxtak emas, men yaxtak deb o'ylagan edim. Mana shunaqa. Baribir ham Turkiya judayam chiroyli shaharda. Qaranglar. Mana bu menimcha qimmat otel. Mana bu Kalibri, biz turgan otel. Bu ham ja arzon emas. Qaranglar, qanaqangi mana bu daraxtlar, qaranglar daraxtlarni. Qanaqangi chiroyli joylar. Qaranglar, magazinlar. Mana bozorchasi ekan. Bunday o'tsa, salgina o'tsalaring ko'chadan bozorcha chiqar ekan. Ana shunaqa. Hozir ko'ramiz, ko'ylaklar nechi pul ekan. Menimcha bu bozor turistlar uchun menimcha qimmat bo'lishi kerak. Haq to'q taq qilmas ekanda, qizim meni. Qaranglar, qanday chiroyli. Mazza qilib odamlar dam olib o'tiribdi. Rosa погода si zo'r. Mana bu Может, apteka. O'tiramiz, a? Давай, o'tir. Hali diskotekaga Diskoteka emas, konsert bo'ladi, qizim. Diskoteka u Детский клуб. Animatorlar bilan o'ynashda ekansan. Ha, u ham 9ga bo'lar dedi-ku. Obuslar, qaranglar. Чисто кожа da. Такая. Вообще zo'r. Давай kirmaylik shu сладость ga. Alyona. Buni qaranglar. Bir narsalar. Biza unaqa тапочка olishimiz kerak. Море ga kiyadigan. Bor edi, topolmadik. Bor edi-ku. Yetti qiz тапочка lar bor ekan baqa. Ko'rdingmi, lekin Moskvaga anavi yo'q holi. Aha. Mana bu yerda sartaroshxona ham bor ekan. Lekin nimagadir odam yo'q, klient yo'q. Uchta kreslosi bor ekan. Oh, sumkachalar qaranglar, вообще антиқа турецкий. Judayam chiroyli. Kel, qizim. Ana shunaqa, azizlarim. Havo zo'r. Ikkinchi, yo'q, bugun 3 iyun. Biz o'ylagan edik, havo yaxshi bo'lmaydi deb, mana qaranglar. Biz 2 iyunga oqshom 11ga ketuvdik, keyin esa yetib keldik 5larga. Qanaqa 5? Yoki Ha, 6. to'g'ri. 5ga To'g'ri, 5:30larga yetib keldik. Keyin cho'mildik. Keyin cho'mildik. Kel, mana shu yerga kirsak bo'lar ekan, qizim. Mana qaranglar, Turkiyaga shunaqangi chiroyli suvenirchalar bor. Hammasi настоящий турецкий. Qaranglar, qanaqangi chiroyli, azizlarim. Qanaqa o'sha? Зачем это? Кошечка. Зачем? Пап, потрогайте. Ana shunaqa, azizlarim. Albatta kelishlaringni tavsiya qilaman, qancha pullaring ketsa ham, chunki inson odam o'zi uchun yashashi kerak. Mana bu kishi. Здравствуйте всем. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Samarqand. Samarqand, Ha. O'zbekiston. O'zbekiston, Samarqand. Eyvallah. Ana shunaqa, azizlarim. Qaranglar, qanaqangi chiroyli oqshom. A qizim, mana otel Kalibri judayam chiroyli. Bu basseynlar. A qizim, chiroyli. Qaranglar manzarani qanaqangi. Ух ты. Mana bu детский basseyn. A qizim? Ketdik, yur konsertga. Aytaman, mashinamgacha bo'ldi-da, men shuna kirdim. Mashinamgacha bo'ldi. Mayda bachalar kim ekan? Przed nami.